Assalomu alaykum. Mana bugun 2-dekabr. Soat 11 yarimdan o'tdi. Shunday bir xabar eshitdik. Tom o'pirilib tushibdi degan. Mana Emina maxsus guruh tuzib kongress bo'ldi. Aylanib chiqdik. Mana tantanalar zalda turibmiz, 70-70 zal. Hech qanday bunday xavotirga o'rinli bir etarli ya'ni buzilish yoki o'pirilib tushish alomatlari yo'q. Xavotirga o'rin yo'q. Bu maxsus lebyotkalar tushish uchun mo'ljallangan teshiklarimiz bor. O'sha yoritish asbob-uskunalarini ilish uchun maxsus mo'ljallangan boshqa tom bilan aloqali hech qanday nosozliklarimiz yo'q.